Ha, yili nechi buni? 2020. Краска sichi? Краска mana shu olasiz. Mana shu oldida bu, ha? Almashganmi? Yo'q. Qirilgan. Oldi qirilgani uchun sepilgan deyapti. Yana ko'rsatib tekshirib olasizlar. Обшивка lari qo'yilgan. 88 ming yurgan ekan. Video registratorlar bor, yangi чехол, barlar qo'yilgan, полик lari bor. Mana bu orqalarning holati. Salonchasi yomon emas. Bu тонировка qilingan, ruxsatlar bormi, Ahmad? ГАИgacha. ГАИgacha deyapti ruxsatini. Moshcha zo'r, qirilgan, chizilgan joylari yo'q. Mana bu ko'rinishi. Очки da olyapman, salgina tezroq qimillash bo'lishi mumkin. To'rtta yangi balon, karnital diska qo'yilgan. Ahmad, nima kamchiligi bor? Kamchilik minish kerak. Faqat minish kerak. Motor, коробка, ходовой ishi yo'q. 2020 yili, shundaymi? Narxi nechi pul bo'lishi? 5,5 8 beradi. Nechi pul bo'lishi? 5,5 baland, hozirgi paytda balandda. 5300 bo'lsa beradi. Bunday qo'yaylik, mayli. 5300, savdosi bor. Shundaymi? Yaxshi inson kelsa, savdosi bor.